Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan Ikrom Halimov. Sizlarni yangi videorolikda ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugungi videorolik juda ham foydali bo'ladi degan umiddaman. O'shaning uchun videoni o'tkazmasdan like va podpiskani bosib ko'rishni maslahat beraman. Bugungi videorolik orqali ijtimoiy tarmoqlar, mana TikTok, Instagram, YouTube, Twitter, Telegram o'shalarga podpischik, like ko'paytirib, pul ishlash haqida video tayyorladik. Bu videoni albatta yaxshiroq tushunish uchun videoni o'tkazmasdan ko'rishni maslahat beraman. Qanonda ketdik. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tishni lozim deb topdim. YouTube kanalimizni kuzatuvchi insonlarning atiga 9%gina kanalga obuna bo'lib kuzatayotgan ekan, qolgan 91% inson obuna bo'lmasdan kuzatayotgan ekan. Iltimos, 91% insonlar qizil obuna tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Buning uchun sizga 20 sekund yoki 30 sekund ham vaqt ketmaydi. Agar siz kanalimizga obuna bo'lsangiz, oz bo'lsa-da kanalimiz rivojiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Video haqida albatta kommentda o'z fikringizni qoldiring, videoga like bosing va yaqinlaringizga ham ulashing. Xo'sh, buning uchun bizga SMM Media degan ilova zarur bo'ladi. Mana o'sha ilova. Bu ilovani albatta video opisaniyasiga tushib, link orqali Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Ilovamizga kiramiz. Выберите социальный сеть. Instagram, VKontakte, YouTube, Telegram, TikTok, Twitter. Mana shu 6 ta ijtimoiy tarmoqqa like, podpischi, kommentariy qilish mumkin nakrutga. Instagramga kirib ko'ramiz. Podpischik like, просмотр профиль, IGTV просмотр, IGTV like. Podpischikni kirib ko'ramiz. Xo'sh, niski kachestvo. Боты. Mana botlar 0.12 rubl bitta podpischik maksimalni 25 mingta qo'shsa bo'ladi. Albatta bu xizmatlar pullik bo'ladi. Like ni ko'rsak, like 0.08 rubl ekan bitta like. Minutiga 10 ta bosiladi. YouTube ga kirib ko'ramiz. YouTube ga podpischikka kirib ko'ramiz, narx qancha ekan. Podpischik, realni podpischik 1.75 rubl. Maksimalni 24 mingta qo'shsak bo'ladi. Bu yerda srednye kachestvo bor, luchshi, yaxshi kachestvo. Sifat yaxshi sifat bu 3.67 rubl ekan. Mana like и комментарий, просмотр, дизлайк. Shunaqa mana TikTok bor, TikTokni ko'ramiz. Realni 1.16 rubl ekan. O'rtoqlar, video o'zingiz uchun foydali deb hisoblasangiz, videoga like bosing. Agarda teskarisi bo'lsa, dizlayk bosishingiz mumkin. Sizlar bilan Ikrom Xalimov bo'ldi. Hammaga rahmat. Keyingi videoroliklargacha ko'rishguncha deb qolamiz.